Hi everyone, welcome to the Language Training Center video classroom, and I'm Blajan. Today we will learn lesson 67, the weekend. Sağdaşlar yaxshimizlar? Hamda bugun 67-ci ders, the weekend. Hafta oxiri degan shu darsni o'rganmoqchi. Andaqda avval bugungi darsimizga shu yangi so'zlarni, new words o'rganib chiqaylik. Okay, birinchisi greengrocers. Greengrocers. Okay, hamma so'zni qarasak, green degan so'z yeshil degan gap. Grocers deganimiz nima desanlar? Bu shu turli mollar dukkandagi mol dukkanning xo'jayini yoki shu mol sotuvchi demakchi shu dukkandor degan gap. Shunami? Hamda greengrocers bo'lsa nima desanlar? Shu sayko'xtat yoki meva sotuvchi. Hamda bu sayko'xtat meva sotuvchining dukkani bo'lsa greengrocers shop. Hamda to'liq shakli the greengrocer's shop. Va keyinda shop degan so'z bor. Ama sizga cho'q pechdan birdan qo'yib, as yozib, ning shunama greengrocer's shop. Demak hamda shu mevju va sayko'xtat sotuvchining dukkani. Hamda buningga mushunda o'rinlarni bildirgan, masalan, ikki yoki oddiy ismlardan tuzilgan mushunda o'rinni bildirganda biz alaydan oldiga the deganni oldik. Shunga the greengrocers deganimiz ham nima shara? Shu sayko'xtat mevju dukkani degan gap. Masalan, I must go to greengrocers to get some orange. Men shu mevju sayko'xtat dukkaniga berib, qana azroq orange juice, oblison, sorry. Oblison elishim kerak. I must degancha, mana qilishim kerak degan gapda. Yeah, I'm at the greengrocers now. I'm okay. Demek in the greengrocers again at the greengrocers and there are lots of people in the greengrocers and demek greengrocers. Next one is absent. Okay, absent. You know, not in the place or at school or work. And the much absent deganimiz nima desanlar? Yo'q kelmaslik degan gap. Yoki shuni qatnashmaslik. Masalan, maktabda, xizmatda va boshqa yerlarda degandek. Masalan, she has a bad cold. Okay, endi u qanday bo'libdi? Ig'ir zukam bo'lib qolibdi. So, she doesn't go to school. Okay, endi u maktabga bormadi. And she's absent from school. And the biyarik bizning neyimiz sanlar u maktabga bormadi. She's absent from school because she has a bad cold. Misharik absent deganimiz nima sanlar? Shuni bormaslik. Okay, she was absent this morning. Okay, and u bugun atdigan qanaqamidi ekanmidi? Demak, endi ma bugungi o'tgan zaman, ama o'tgan zamanni birdamdan keyin nihoyatda tafsili sizlarga so'zlab beramiz. Misharik she was absent this morning. U bugun qanday desanlar? Kelmadi. So who is absent today? And the bugun kim kelmadi? So who is absent? Bugun kim yo'q yoki kim kelmadi degan gap bo'ldi. Demak, endi absent degan so'z birga shu maktabga yoki ishga yoki ma'lum bir yig'ilishlarga kelmaganni deymiz absent. Buni be absent deymiz. Be absent. So, look. So how many days are there in a week? So how many days? 6 days or 7 days? How many days? Of course, there are 7 days, right? And the brepten necha kun bo'lsa oldingizlar? 7 kun shunami. So, and what days today? Okay, and the what days today? And the bugun qaysi kun? Bugun qaysi kun? Okay, bugun endi miyada payshanba, buni Thursday deymiz. Aniqda bu haftaning kunlarini bir-birlab o'rganib chiqaylik. Biz Dushanba deganni nima deymiz? Sanlar Monday. Okay, o'sha nima deymiz? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, and Sunday, Saturday. Okay, Saturday. Demak, endi o'sha birinchisidan boshlab desak, Monday, Dushanba, Tuesday degan seshanba, Wednesday. Bularni ma'no o'qiganda Wednesday deb olgan jaqmallar. Endi men yerga D qana qilmaydi bolalar, talaffuz qilinmaydi. Shuni bilan bu nima? Wednesday degan qaylanda
Wednesday. Ondan keyin Friday, okay, Thursday, and the patient again Thursday. Bular menaj ko'pin sahabasi seshanba bilan payshanbani aralashtiradilar. Masalan, Monday degan dushanba uchun ama, ondan keyin Tuesday, Thursday. Mush ikisiga alayda qattiqsaq bo'ldi. Birisini nima dersanglar? Tuesday, yana birisi shu Thursday. Jumani Friday, and the shanba kunida dersanglar Saturday. Okay? Saturday, and the yakshanba dersanglar Sunday. Sunday. Demek hamda müşareke Saturday and Sunday. Nim bo'ldi desanglar weekend. Weekend. Bunun nemi desanglar week hafta end. End degan oxiri. Weekend degan nima? Hafta oxiri. Jomo deymiz. Nima? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. Demek bu yerki Saturday and Sunday weekends. From Monday to Friday, week. Okay, week deganimiz hafta. Okay, next one is keep. All right, keep. Okay, ma so'zlaydigan tavishgina keep the room tidy deb atamga yozib qo'yibsiz nima? Nima? Uyni pokiz, retlik tuting. Tidy. And biz untidy qalaymiqan rassiz deb o'rgangan shunami? Hamda tidy deganimiz nima desanglar? Retlik. Hamda mishara tutmaq, saqlamaq degan gap. Okay. So why do you keep silent? Okay, hamda silent degan jimjit tinish degan gap. So why do you keep silent? Nimishqunda tinish tursiz. Nimishqunda tinishlikni saqlaysiz. Why do you keep silent? Why do you keep silent? Okay. So where do you keep your money? Okay. Keep money bo'lsa pulni saqlamak. Where do you keep money? And pulni nima saqlaysiz? Where do you keep money? Okay. So can you keep this book for me? Okay, endi bu kitobni menga saqlab bera olamsizmi? Can you keep this book for me? And please keep quiet. Keep quiet. Demakchi, jimjit turing degan. Demak, endi keep shu ahvolni saqlash nima? And keep in touch. And the meaning name is in touch. Touch degan mana tegmaydi nima? Keep in touch. Unda tegishib turayli. Bo'lingni aloqa qilishib turayli degan gap. Masalan, boshqalarga tanishganda, voy, buni degan aloqa qilishib tursa, shunami? Keep in touch. Keep in touch. Uni degan masalan, kinolni ko'rsanglar, keep the change deb qo'yadi. Keep the change. Masalan, taksiga chiqib, taksidan tushadigan chog'da nima deydi? Keep the change. My change degan birga parch pul. Yana bir ma'nosi nima desanglar? Qaytulgan pul. Bizga oshgan pulni qaytardi emasmi? Shu yerda shu qaytulgan pul degan change. Endi keep the change. Bo'lsa, oshqanini qaytarmang. Hey, keep the change. Oshgan pulni bo'ldi, qaytarmang. Okay. Masalan, you must keep the classroom warm. Siz cho'qim sinfni issiq tutishingiz kerak. Endi keep demak shu holatni qanday qilsangiz saqlashingiz kerak. To'g'ri kesib bo'lmaydi demakchi. All right. Next one is spend. Okay, spend. Spend country. All right. So we are going to have a holiday in the country at the weekend. Biz nima ish qilmoqchi? Demilish o'tkazmoqchi. Demakchi spend a holiday and have a holiday. Mush ikkisi nima desanglar bir gap. Spend a holiday shu o'tkazmak degan gap, shunami? Demak hamda bayram o'tkazamiz yoki demilish qilamiz in the country in the weekend, at the weekend, in the country bo'lsa sahrada. Okay, and if you don't living in a city, you can live in the country. Agar siz shaharda turamiz, yoki shahar turishni yoqtirmasangiz, siz nima qilsangiz bo'ldi? You can live in the country. Demak, kimsa oldiga the article-ni qo'ysak, bu nima bo'ldi desanglar, sahra, yiza bo'ladi. Demak, shahar turish bilan xo'shingiz yo'q bo'lsa, city, in the city, you can live in the country. Live in the country. And the misharik spend again vaqtni o'tkazmak. You know, spend time. Now, how do you spend your time? Siz vaqtingizni qanday o'tkazasiz? Demak, nima ishlarni qilasiz demakchi, shunami? Undan keyin nima deymiz? Pul xarjlamak, shunami? Spend money, all right? Spend money. Okay. So we spend most of our time at work.
Biz asasen köpünçü vaxtımızda nerede ötküzümüz deydi? Xizmette. Okay, we spend most of the time at work. Biz köpünçü vaxtımızda nerede ötküzümüz? Okay, şu nerede ötküzülen geldi sana? Xizmette. And so we have a nice house in the country. Biznanki yezida sarada nayt yaxshi bir nimamiz bor, uyimiz bor. Demek spend money pul hajlamak. Endi pul topmak bo'lsa make money. Okay, pul yasamak deb tushunganman. Make money. Spend money pul hajlamak. Okay, spend time vaqt o'tkazmak. Okay, next one is lucky. Look at that boy. He's lucky, right? I'm lucky deb tushunamman. Lucky deganimiz ham ta'lilik. You know, I'm a lucky one. I am a lucky dog. Dog degan ish degan gap qo'y, I'm lucky dog. Voy, men bo'stan ta'lilik buni olgan. Hayron qilishim mumkin. Unda emas hamda dog degan ham bularniki. Chet-ellikning bir intan yaqin do'sti deb qaraldi. Hamda demakchi men ta'lilik odam demakchi. I am a lucky dog deganichi hamda. So we are one of the lucky couples. Okay. Biz shu juftlanishgan bir ta'lilik birsi. Lucky couple. Couple deganimda bir necha, ya'ni birga juft degan gap. Lucky couple degan shu. Couples degan ta'lilik juftlar. Qo'shmoqlar qo'ymizmi? Couples. So do you always feel lucky? Okay. Siz doim ta'lilik his qilasiz. Lucky. Lucky star. Ta'lilik yulduzi. Deb babo. Ta'lilik yulduzi. You know, I'm a lucky dog. So word gas, alright, ems qarab bakinglar, bu so'zningki spellingni mashg'ul bakin. Okay, masalan bir misol kelsak, bu nima? Friday. Bu nima desanglar, Friday degan so'z. Ems qolgan so'zlar qarab bakinglar, bu-chu. Bu qaysi? 1 2 ready go. Okay. Lucky. It is lucky, right? What about this? P E K E? Do you know this word? Okay, it's keep, right? What about this? Absent. Okay, kelmaslik, yo'qlash. Ishlami? Okay, next one is bu bek uzun so'z ekan go. Bugun o'rgangan qaysi so'z sizlarni javob olib bo'lsin? Okay, it's a grain grocers. Grain grocer. Okay, what about this? And this one is spend. Okay, this one is a weekend. Abtaxre. Macho. Okay, country. Yiza Sahra. Ishlami? Onun ikinci Thursday degandek. Bo'ldi. Bugungi so'zligimiz mushagicha bo'lsin. Onun ikin aniqda bugungi intan mo'yin bo'lgan bir zaman shakli bor. U bo'lsin nima masalan, oddiy o'tgan zaman. The simple present tense.